إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد الله سبحانه وتعالى مدد سورة بس قصص سورة سنة تفسير قلشتي دا دوام تامس بو سورة مباركة دا الله سبحانه وتعالى إنسانلارنا كتبر خطالاردن بولغن إنسانلارنا أساسي بر حيات دا قانون بولغن خطالاردن يعني قانون بولغن اكتبر شنچانا بندلارغا تغرلاد بو هم بوسا برنجسي سلطان قواتي يعني ادملار دا mizanul quvva deyiladi, ya'ni quvvat o'lchovi. Har bir inson qalbida quvvat o'lchovi bor. Asosan bu quvvat o'lchovi yo bu sulton bilan bo'ladi, ya'ni mansab bilan yoki bo'lmasa mol bilan. Odamlar mana shu ikkita narsa bilan o'lchaydi. Ya'ni ommani tili bilan aytganda har kim o'zini qarichi bilan o'lchaydi deyiladi. Har kim nima? O'zini qarichi bilan o'lchaydi. Mana shu o'lchanadigan mizon, o'lchanadigan o'lcham bu dunyo qarash deymizmi? Shu narsa asosan odamlarda ikkita bo'ladi. Birinchisi sulton quvvati, ikkinchisi mol quvvati. Alloh subhanahu va taolo mana shu ikkala quvvatni ham manbasi, bularni aslisi Allohga ekanligini bayon qildi. Bu sura-i karimada ikkita qissani keltirdi Alloh taolo. Birinchisi Fir'avnning qissasi, ikkinchisi surani oxirida Qorunning qissasi. Fir'avnning qissasida Alloh taolo sulton quvvati podshohda emas ekanligini ko'rsatib berdi. Qorunni qissasida bo'lsa, mol quvvati molda emas. Buni biz tarixda voqeligida qancha bir misollarda ko'rishimiz mumkin. Qancha-qancha sulton egalarini ko'ramiz, ya'ni mansabga o'tirgan odamlar bor, ulardan quvvat ketib qolgan. Masalan, bir shirkatda mudir bo'lib ishlagan odam bo'lishi mumkin. Bir katta bir jamiyatni, katta bir muassasani rahbari bo'lishi mumkin. Lekin uyiga borgan paytda o'zini xotinini oldida yoki farzandlarini oldida bir tillik odam bo'lishi mumkin. Ya'ni o'shandan ham ko'rib bilishingiz mumkinki, bu sultonlik bo'lgan bilan, rahbar bo'lgan bilan quvvat yo'q. Hattoki ba'zi bir sultonlarni ko'rasiz, boshqa bir qandaydir kuchlar oldida tiz cho'kkanligini ko'radi odam. Va xuddi shunga o'xshab molni ham ko'rasizki, qancha-qancha boylar bor, sultonlikni oldida, o'zidan kuchlilar oldida juda ham xor bo'lib qolganligini ko'riladi. Xossatan masalan zolim bir podshohlarni davlatida yashaydigan, mamlakat sifatida haligi podshohlik tizimida yashaydigan shaharlarda podshohlarning farzandlari bilgan ishlarini qilib, boylarni xohlaganidek qilib turib, har xil mazah qilib, ularni kerak bo'lsa xohlagan mollarini tortib olib yashaydi. O'shanda bir boyligi unga hech narsa bermasligini ko'rasiz. Yoki ba'zi bir tuzumlarda, buni biz yoshligimizdan yashab o'tgan oldingi Sovet ittifoqi tuzumida boylikka qarshi bo'lingan bir tuzum edi. Unda sultonlik asosan boylikka qarshi qaratilgan narsa edi. O'shanda ko'rardingizki, qancha pul egalari bo'lgan bilan o'sha pulini hech narsa qila olmasdi. Ya'ni o'zi boyishlikda o'zi bir qiyin bo'lgan narsa bo'lgan. Boyigandan keyin ham o'sha boyligini biror narsaga ishlata olmagan. Faqat yeb ichishiga, o'zini maishatiga ishlatishligi mumkin, uni ham hech kimga ko'rsatmasdan. Ya'ni bu narsalar bizga bir misol tariqasida aytilyaptiki, sulton bilan molni quvvati o'z-o'zicha ish bermaydi. Bundan biz bilamizki, azizlik va quvvat Allohning huzurida ekanligini. Fir'avnning misolida Alloh taolo ko'rsatib qo'ydi. Fir'avnning qissasini Alloh subhanahu va taolo qisqagina bir kalimalar ichida, oyatlar ichida aytib o'tib ketdi. Fir'avnning boshlanishligi shu, oxiri shu deb. Yoki Qorunning misolini ham Alloh taolo asosiy, hozir biz aytmoqchi bo'lgan oyatda bu suradagi asosiy shaxslar kimlar ekanligini aytdi. Unda Qorun va uni qavmi va uni tug'yonga ketganligi va uni sababi. Inna Qoruna kana min qavmi Musa fabaga alayhim. Ya'ni Qorun Musa alayhisalomning qavmidan edi. Demak, bundan bilamizki, Qorunning nasabi Musa alayhisalomning nasabidan, Musa alayhisalomning urug'laridan. Hatto ba'zi mufassirlar Ibn Jarir Tabari o'zining tafsirida keltirganlar, Qorun Musa alayhisalomning amakisini o'g'li bo'lgan deb. Kana min qavmi Musa fabaga alayhim. Ularga zulm qildi. Ya'ni o'zini qavmiga zulm qildi. Fir'avn zulm qilar edi. U Fir'avn qibtiylardan bo'lgan edi va kofir edi. Va Bani Isroil bo'lsa payg'ambar avlodidan bo'lgan mu'min qavm edi. Lekin shularning ichidan aynib chiqqan Qorun
o'zini qavmiga zulm qildi, lekin zulmini sababi nima edi? Zulmini sababini Alloh taolo oyatda davomida bayon qilyaptiki, va ataynahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Ya'ni unga biz shunday ma'lum mulkni berdikki, uni konlarini, kalitlarini bir qancha katta jamoatlarga yuk bo'lar edi. Latanu'u degani, ya'ni qancha jamoatlarga og'ir bo'lar edi u kalitlari. Demak, uni tug'yonga ketishligining sababi nima ekan? Alloh subhanahu va taolo unga mol berganligi. Qorun o'z haddidan oshdi. Nega desangiz, mol berilganligi uchun. Alloh subhanahu va taolo unga mol berganligi uchun, o'zini boy deb o'ylaganligi uchun, men hamma narsaga qodir ekanman degan o'lchov unda paydo bo'ldi. Alloh taolo mana shu o'lchovni to'g'irlashlikni bayon qildi. O'zi aslida tarix bu qoringa o'xshagan odamlarni ko'pini ko'rgan va ko'ryapti ham va ko'radi ham yana. Hozirki bizni hayotimizda, hozirki bugungi kunda voqeida yashab turgan holatimizda qoringa o'xshagan boylar bormi yo'qmi? Bor. Fir'avnga o'xshagan zolimlar bormi yo'qmi? Demak, bu narsa bizga bildiradiki, muhim narsa voqelikda, jamiyatda Fir'avn va Qorunga o'xshagan kishilarni borligi emas, ularning vujudi emas muammo. Muammo nimada? O'shalar bilan muomala qilishlikda va shu kasallik qayerdan kelgan va qanday davolashlikda. Eslaringizda bo'lsa, biz Muhammad surasini tafsirida ham aytgan edik, munofiqlar haqida so'z ketgan paytda muammo munofiqlarni voqeida borligi emas. Ya'ni munofiqlar bo'ladi, bo'ladi. Allohning qadariy xohishi bu. Bu jamiyat bor ekan, munofiq bo'ladi. Munofiqdan jamiyat xoli bo'lmaydi. Lekin muammo nimada? Munofiqlar bilan muomalani bilmasligimizda. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo Qur'onda munofiqlarning sifatlarini oshkor bayon qildi. Nega ularni bayon qildi mu'minlarga? Chunki ularni tanish uchun va ularga qanday muomala qilishlikni bilishligi uchun munofiqlarning sifatlarini va ularga muomala qilish yo'llarini o'rgatdi. Demak, masalan, kofirlarning vujudi bu qiyomat kunigacha bo'layotgan narsa bu. Kofirlarning borligi, musulmonlarga ularning adovati Qur'onda Alloh taolo aytganki, hech qachon ular charchamaydi. La ya'lunakum khabala. Sizlarga ziyon berib charchamaydi ular. Sizlardan Yahud va Nasoralar hatto ularga ergashmaganlaringcha rozi bo'lmaydi degan. Biz bu narsani chiqaraveramiz, chiqaraveramiz deb Qur'onda bir qancha joylarda keladi. Demak, biz bilaylikki, Allohni bu kavniy xohishi, Allohni sunnati shuki, jamiyat bulardan xoli bo'lmaydi. Jamiyat munofiqdan xoli bo'lmaydi, munofiqni yo'qotib bo'lmaydi. Va maqsad ularni yo'qotish ham emas. Maqsad ular bilan muomalani qanday qilish kerak? Ana buni qonunini biz o'rganishligimiz kerak. Mu'min kishi hayotda yashaganda xuddiki, masalan, siz agar ta'bir joiz bo'lsa, masalan, mashina haydab ketyapsiz yo'lda. O'sha mashina haydashlikda qanday haydashni bilishligingiz kerak siz. Muammo atrofdagi odamlarning borligida va ularni mashina haydashni bilmasligida emas. Ya'ni asosiy narsa nimada? Siz o'sha joyda qanday yo'lingizda yurishligingizda gap. Bu narsani Alloh taolo voqelikka chiqaraveradi. Xuddi shu narsalardan ikkita muammo sulton va molning quvvatini odamlar sultonlikda va boylikda deb o'ylaydi. Bu ikkita tushunchani, mezonini, buni o'lchamini Alloh taolo buni isloq qildi. Agarda odamda bir kasallik bo'ladigan bo'lsa va u kasallikdan odam davolanmasa, nima bo'ladi? Kasalli ziyoda bo'ladi. Kasallikdan davolanmaydigan bo'lsa, insonning kasalli ziyoda bo'lib ketaveradi. Fi qulubihim maradun fazadahumullohu marada. Ularning qalblarida kasalligi bor. Kasalligi degani qalblarida shu illatlari bor. Mana bu hozir aytayotgan sulton quvvatini sultonlikda deb bilishlik va mol quvvatini molda deb bilishlik, bu katta kasallik bu. Katta muammo inson uchun hayotdagi bu dunyoqarash, bu asl. Agarda mana shu aslda agar inson poydevorni xato qo'ysa, buni keyinidan juda katta xatolar kelib chiqadi. Agarda shu aslda odam noto'g'ri dunyoqarash bilan shakllangan bo'lsa, inson qalbida shunaqangi bir dunyoqarashi bo'lsa-ki, hamma narsani sultonlik hal qiladi, hamma narsani pul hal qiladi. Pul, pul. Faqat shu puling bo'lsa hamma narsa bo'ladi. Puling bo'lsa baxtli bo'lasan, puling bo'lsa hamma seni hurmat qiladi. Puling bo'lsa bu dunyoda butun yaxshi yashaysan, qiynalmaysan degan tushuncha agar odam qalbida o'tirib qolayotgan bo'lsa, inson har bir qo'yadigan qadamini o'sha aslga qarab qo'yadi va hammasi xato bo'lib chiqaveradi. Hatto o'g'lini uylantirishlikda kelin tanlashligida ham, qizini turmushga berishlikda kiyov tanlashlikda ham, o'rtoqlarni tanlashlikda ham, hayotda o'zining dastaxonda birga o'tiradigan ulfatlari bo'ladi. O'shalarni tanlashlikda ham odam o'zini dunyoqarashligiga qaragan
o'ziga mos bo'lgan odamlar bilan hamroh bo'ladi, o'shalar bilan birga yuradi. Bu insonlarni birlashtirib turadigan narsa mafkura degan narsa birlashtiradi. Agarda mafkurasi bir bo'lmasa, hech qachon bitta tom odamlarni jamlamaydi. Bir marta ko'rishingiz mumkin, qaytib o'sha odam bilan ko'rishni xohlamaysiz ham va ular ham siz bilan ko'rishishni xohlamaydi ham. Bu narsani insonlarni birga jamlaydigan va ularni ajratadigan narsa va insonni o'zini hayotda to'g'ri yurishligini ta'minlaydigan narsa inson dunyo qarashligini to'g'irlab olishligi kerak. Buni otini mavazin arab tilida bir o'lchovlar deyiladi. Alloh subhanahu va taolo Hadid surasida aytadiki, biz kitobni tushirdik va kitob bilan birga mezon tushirdik. Liyaquman nasu bil qist. Odamlar adolat bilan hayotda to'g'ri yurishliklari uchun. Odamlar hayotda to'g'ri yurishligi uchun Alloh subhanahu va taolo odamlarga mezon, ya'ni tarozu. Bu tarozi degani insonlardagi to'g'ri dunyoqarash degani. Mana bu dunyoqarashni agar biz Qur'ondan olmaydigan bo'lsak, albatta boshqa yerdan olishimiz kerak. Yo bir shaxslardan, yo bir partiyalardan, yoki boshqa, yoki ota-bobolardan meros qolingan bir qandaydir falsafaga odam ergashadi. Yo bir faylasufdan, yo bir mufakkir islomiy degan hozirgi islom fikrchilari degan odamlar chiqqan. Ular o'zlaricha o'zlari falsafa o'qiydi. Qur'on nuri bilan nurlanmagan holatda odamlarga qonunlar va falsafalarni o'rgatmoqchi bo'ladi. Lekin Alloh subhanahu va taolo rahim qilgan mu'minlar Allohni nuri bilan nurlanadi va Qur'on hidoyati bilan hidoyatlanib odamlar to'g'ri qadam tashlaydi. Mana shulardan ikkita muammo, sultonlik muammosi, sulton ya'ni quvvat sultonda degan va ikkinchisi quvvat molda degan tushunchani Alloh taolo to'g'riladi. Agarda hozir yuqorida aytganimizdek, agar bir kishi kasal bo'lsa, shu kasalligidan agar davolanmaydigan bo'lsa, davolanmasa kasal ziyoda bo'ladi. Ya'ni bu kasal ziyoda bo'lib oxiri insonni halok qilishlikkacha olib keladi. Bu ham xuddi shunday. Insonda birdan paydo bo'lib qolmaydi. Ba'zi paytlarda ba'zi bir kishilarni ko'rasizki, Allohga iymon keltirgan, quvvat Allohda degani, lekin quvvatni hammasi Allohda deb iymon keltirmagan. Ya'ni uni ichida muammolari bor. Keyin hayotga kirgandan keyin inson har xil odamlar bilan ko'rishadi, bozor qilasiz, tirikchilik qilasiz, uylanasiz, farzandli bo'lasiz, xotin bilan bo'ladigan muammo yoki o'sha bu narsalar muammo deymizmi, hayotda bo'ladigan har xil to'siqlarga odam duch keladi. Mana shu paytda inson qalbida qanaqangi dunyo qarash bo'lsa, o'sha bilan yechim berib ketaveradi. O'sha uchun ham bu aslida xato qilgan kishi juda ko'p xato qiladi. Lekin amalda xato qilishlik ba'zi inson ba'zan xato qiladi. Masalan, yo'lda to'g'ri yo'lda ketayotgan odam qoqilib ketsa, agar bu turib ketaverishligi mumkin. Masalan, to'g'ri yo'lda ketayotgan odam bu qoqilib ketishligining ziyoni yo'q, qoqilib ketdi degan. Lekin muammo nimada? Boshqa yo'lga tushib olishlikda muammo bor. Boshqa yo'lga ketgan odam agar to'g'ri yurganday ko'rinsa ham, lekin u qayerga ketyapti u? U manzilga qarab ketmayapti-da, u boshqa yo'lga qarab ketyapti u. Gap mana shunda. Demak, o'sha yo'lni to'g'rilab olishlikda bu narsa inson o'zini dunyo qarashini Qur'onning nuri bilan nurlangan holatda to'g'rilab olishlik kerak. Bizdagi o'lcham boylik va kursi bo'lmaslik kerak. Va o'shanda do'stligimiz ham xuddi shu bilan, shu o'lchov bilan joyiga keladi. Agar kimning boyligi ko'p bo'lsa, o'shanga kulib qarash, unga salom berishlik, hurmat izzat qilib, gapi kulguli bo'lmasa ham hamma ha deb kulib qo'yadi boy gapirsa. Hali bizda og'zi qiyshiq bo'lsa ham boyni bolasi gapirsin degan gaplar bor. Bu gaplar nimaga kelib chiqqan? O'sha boyni bolasi gapirgandan keyin kulguli bo'lmasa ham hamma bir tirjayib qo'yadi. Kambag'al odam bir yaxshiroq narsa, hikmatlik bir gapni gapirsa ham odamlar unga e'tibor ham bermaydi, qaramaydi ham. Nega? Chunki shu davrada o'tirgan odamlarning dunyo qarashligi, ularning qalbidagi quvvat mezoni, quvvat o'lchovi boylik bilan o'lchanadi. O'sha uchun boy odamni ko'rsa qalbida hurmat paydo bo'ladi. O'z-o'zidan hurmatlab qoladi boy odamni ko'rgandan keyin. Kambag'al odamni ko'rsa o'z-o'zidan xohlamasdan odam hurmatsizlik paydo bo'lib turib, gapirsa gapiga javob ham bermay, savoliga javob ham bermay ketishligi mumkin. Masalan, oddiygina bir mashinada bir joyga borib, bir ishni bitiraman degan odam bilan eng oxirgi chiqqan modeldagi mashinani minib borib, o'zini butun olibda ko'rsatib, ishlarni qilgan odamga magazindagi nimalar ham, o'sha sotuvchilar ham, do'kondagi kishilar xizmatni boshqacha ko'rsatadi. Nega unday? Chunki ularning mezoni, ular qalbidagi o'lchovi sultonlikda quvvat bor deb o'ylaydi. Aslida bu narsa bu bir tinga qimmat narsa ekanligini Alloh taolo buni Qorunni misolida ko'rsatib qo'ydi. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, innal ladina la yarjuna liqa'ana va radu bil hayati dunya va tma'annu biha wallazina hum an ayatina ghafilun. Bizni oyatlarimizni, bizni
qiyomat kunida Allohga yo'liqishlikni umid qilmaydigan, innal ladina la yarjuna liqa'ana, bizga yo'liqishlikni umid qilmaydigan, dunyo hayoti bilan rozi bo'lgan va shunga xotirjam bo'lgan odamlar, ana ular bizni oyatlarimizdan g'ofil deyapti Alloh taolo. Ya'ni bu oyatda agar ta'ammul qilib qaraydigan bo'lsak, Alloh taolo aytayaptiki, inson birdaniga adashib ketmaydi. Insonda birinchi o'rinda qiyomat kuni Allohga yo'liqishlik degan umid zaiflashadi. Innal ladina la yarjuna liqa'ana. Allohga yo'liqishlikni umid qilmagandan keyin inson dunyo hayoti bilan rozi bo'ladi. Varadu bil hayatid dunya va tma'annu biha va shu bilan xotirjam bo'ladi. Insonni rozi qilayotgan narsa, kuldirayotgan narsasi ham dunyosi bo'ladi, yig'latayotgan narsa ham shu dunyo bo'ladi. Va tma'annu biha. Shu bilan xotirjam bo'ladi. Farzandi agar bir dunyoviy narsada ziyon keltirsa, unga qattiq tanbih beradi. Agar uxroviy narsada u e'tiborsiz bo'lsa, masalan namoz o'qimaydi, aroq ichadi, masalan har xil gunoh ishlarni qilib yursa ham, gapirsa, "Ey bolam, bunaqa qilmagin, yaxshi emas" deb qo'yadi, bir yuzaki gapirib qo'yadi. Lekin o'sha bolasi agar dunyosiga bir ziyon keltirayotgan bo'lsa, qiyomat qoyim bo'ladi. Nega? Chunki bu odamni o'lchovi bu oxirat o'lchovi bilan o'lchanmagan. Vatma'annu biha. Va keyin oxirgi natija nima bo'ldi? Valladina hum an ayatina g'ofilun, va ular bizning oyatlarimizdan g'ofil. Alloh taoloning koinotda oyatlari bor, bu oyatlardan g'ofil bo'lgan odamlar eslatma pandi nasihat olmaydi. Masalan, bir yerga, bir shaharga boraman degan odam noto'g'ri yo'lga tushib olgan. Shu yo'lga ketayotgan paytda biror bir o'sha shaharga olib borayotgan alomatni ko'rmaydi. Chunki boshqa yoqqa ketyapti. Alomatlarni ko'ryapti, boshqa yoqqa ko'rsatib qo'ygan alomatlarni. O'sha alomatlarni ko'rgan paytda bu odam ibrat olmaydi. "Ey, men qayerga ketyapman? Qayerga boryapman?" deb o'ylamaydi. Insonning hayoti xuddi shunday. Inson tug'ilgandan boshlab manzilga, oxirat yo'liga tushgan. Shu yo'lda davom etib ketayotgan odam oldidan oyatlar chiqadi. Masalan, qarish boshlanadi. Soqolingiz oqaradi, sochingiz oqaradi. Qarasangiz farzandlaringiz bir zumda katta bo'lib qoladi. Qizingiz katta bo'ladi, o'g'lingiz katta bo'ladi. Bilmay qoladi, odam shunchalik sezmay qoladiki, hatto Alloh subhanahu va taolo bu dunyo hayoti bir arzimas narsa bo'lganligi uchun uni o'tganini ham bildirmayotgan qilib qo'ygan. Ka'allam tagna bil ams, ka'allam tagna bil ams. Xuddi kecha bo'lmagandek bu narsalar. 20 yil oldin xuddi kechagi gapdek hammamiz uchun masalan. Qanday o'tib ketib qoldi, nima bo'ldi? Shu 20 yil ichida bir qarab qarasangiz, qanday o'tib ketib qolganligini odam sezmay qoladi, bundan keyin ham xuddi shunday o'tib ketadi. Demak, inson mana shu safarga qarab ketyapti. Sochingiz oqaradi, soqolingiz oqaradi, farzandlar katta bo'ladi, kasal bo'ladi, quvvatingiz ketadi, ko'z zaiflashadi. Bu nima degani? Bu ko'z zaiflashdi degani, tishlari tushib qoladi odamni. Bu degani tayyorlan. Va atrofdagi odamlarning o'lishligi, siz tengi kishilarning dunyodan o'tib ketishligi, soppa-soq yurgan odam to'ppa tushib dunyodan o'tib qolishligi. Nima bo'ldi, nima bo'ldi deyishib qoladi. Mana bu narsalar Allohning oyatlari. Allohning oyatlarini ko'rgan paytda u odamlar g'ofil bo'lib o'tib ketaveradi. Valladina hum an ayatina g'ofilun. Ular Allohning oyatidan g'ofil bo'ladi. Mana bunaqangi oyatlar Alloh taolo bayyinat deb aytgan. Bular juda ham ochiq, oydin bo'lgan oyatlar. Kecha kunduzni bo'lishligi masalan. O'simliklarni bahor paytida yo'qdan ko'karib turib, o'zini samarasini berib, xuddi inson hayotiga o'xshaydi. Samarasini berib, keyin yana sarg'ayib turib, kuz faslida xashak bo'lib turib, shamollar uchirib ketayotgan bir narsaga aylanib qolishligi. Ertaga hammamiz mana shunday bir mayit bo'lib qabrga borishligimizni hammamiz bilamiz. Lekin muammo nimada? Bilmaslikda emas muammo. Muammo o'sha narsani o'tgan darslarda aytganimizdek, his qilmaslikda shuni. O'sha oxirat hovlisini umid qilmaslikda. Alloh taolay aytayaptiki, innal ladina la yarjuna liqa'ana. Bizga yo'liqishlikni umid qilmaydigan odamlar. Allohga yo'liqishlikni umid qilmagan odam o'lchovi faqat shu dunyo bilan bo'ladi. Xuddi shu o'lchovni Alloh taolo shu Qorunni misolida to'g'irlab berdiki, inna Qoruna kana min qavmi Musa fabagha alayhim va ataynahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa id qala lahu qawmuhu la tafrah inna Alloha la yuhibbul farihin. Qavmi aytdiki unga, sen ko'p shodlanmagin, ko'p bunaqangi xursand bo'l, bu xursand bo'lishlikni Alloh taolo yaxshi ko'rmaydi. Qorun nima bilan xursand bo'ldi? Moli dunyo bilan xursand bo'ldi. Demak, moli dunyo bilan xursand bo'lishlikni Alloh taolo yaxshi ko'rmas ekan. Qavmini tilida hozir Alloh subhanahu va taolo Qorunni misolida dunyo bilan xursand bo'ladigan bir haris, ochapat odamni ko'rsatib beryapti.
va unga va'z qiladigan qavmi ahli ilmlar, atrofdagi ongi ochiq bo'lgan odamlar. Buni nimaga Qorinni o'tib ketgan odamni misolini bizga Qur'onda Alloh taolo keltiryapti? Har bitta kalimasida biz uchun katta bir oyatlar bor, biz uchun yo'l bor, hayot qonuni bu. Iz qala lahu qawmuhu la tafrah. Unga qavmi aytdiki, sen ko'p shodlanmagin, bunaqangi shodlanishlikni Alloh taolo yaxshi ko'rmaydi degan. O'zi asli shodlanish haqida o'tgan darsimizda shu joyga to'xtab qolgandik. Insonni xursand bo'lishligi Alloh taolo yaxshi ko'rmaydigan xursand bo'lishlik, bu dunyo bilan xursand bo'lishlik. Dunyo kelgan paytda odam xursand bo'ladi, dunyo ketgan paytda xafa bo'ladi. Agar dunyoingiz kelgan paytda xursand bo'lib, dunyoingiz ketgan paytda xafa bo'layotgan bo'lsangiz, bilingki, insonda mana shu kasallik bor degani. Bu kasallikni qanday davolashimiz kerak? Agar bu kasallik bo'layotgan bo'lsa, bilingki, bu narsa katta muammo bu. Bu narsa insonni juda katta bir yomon narsalarga olib keladi. Hal darsimiz davomida buni aytamiz inshaalloh. Keyin qavmi aytdiki, buni davosi nima endi? Hozir aytganimizda la tafrah innalloha la yuhibbul farihin. Sen ko'p shodlanmagin, haddingni oshmagin. Alloh taolo bunaqangi manmansirashlikni, bu shodlanishlikni yaxshi ko'rmaydi. Nima qilish kerak degan savol paydo bo'lsa, aytayaptiki, va bitagi fi ma ataka Allohu daral akhirah. Alloh senga bergan narsalarda oxirat hovlisini istagin. Va bitagi, va bitagi degani sen istagin, arab tilida utlub ma'nosida, ya'ni oxirat hovlisini ista degani qayerda ekan, oxirat hovlisiga olib boradigan narsa qayerda ekan, oxirat hovlisiga meni nima yetkizar ekan deb ista deyapti. Uyingda o'tir degan yo'q. Alloh bergan narsadan foydalanib, oxiratingda najot topayotgan ishingni qilgin. Va bitagi fi ma ataka Alloh. Senga bergan narsalarda sen talab qilgin. Nima uchun va bitagi bima ataka Alloh demasdan va bitagi fi ma ataka Alloh deyapti? Nima uchun senga bergan narsalarda fi kalimasi bilan keltiryapti-da? Mana talab ilmlarga savol. Nima uchun fi ma ataka Alloh deyapti-da, bima ataka Alloh demayapti? Senga berilgan narsa bilan oxiratni istagin demayapti Alloh taolo. Senga berilgan narsalarda oxiratni ista, bu degani senga berilgan narsalarni hammasida oxiratni istagi bo'lsin senda degani. Oxirat uchun bitta narsani berib qo'yib, bo'ldi bu yog'i hayotda yana o'zing bilganingda yashayver degani emas bu. Va bitagi fi ma ataka Alloh, ya'ni senga berilgan hamma narsada oxiratni istagi bo'lsin. Senga berilgan narsalar nima? Faqat pul emas, ko'z ne'mati bor, aql ne'mati bor, sog'lik ne'mati bor, yoshlik ne'mati bor, quvvat bor, xotirjamlik bor va pul, moli, dunyo bor bu orada. Farzandlar bordir va boshqa sizga nimaki ne'mat berilgan bo'lsa, o'sha ne'matlarni hammasida sizni niyatingiz nima bo'lsin? Oxirat hovlisini istashlik bo'lsin. Va bitagi fi ma ataka Allohu daral akhirah. Sizga Alloh bergan narsalarda oxirat hovlisini isting. Xuddiki fi ma degan kalima nimada Qur'onda yana boshqa o'rinda keladiki, va iza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Meros haqida Alloh taolo aytayaptiki, meros tarqatish paytida mayit o'lgandan keyin uni merosini bo'lib olishlik vaqtida agar o'sha joyga miskinlar, yetimlar, bir muhtoj odamlar qo'shniga o'xshagan kelib qolsa, farzuquhum minha demayapti Alloh taolo. Farzuquhum nima? Fiha. O'sha narsalarda ularda ham rislan, shu narsalardan ular ham olsin degan. Fi kalimasi arab tilida zarfiyat ma'nosi, ya'ni go'yoki shu narsalarni ichida oxiratni istaydigan narsa bo'lsin hammasida degan. Sizga bergan narsalarni hammasida oxirat nasibasi bo'lsin degan. Va yana bu va bitagi deganligi asosiy insondan maqsad o'zi oxiratni istash bo'lish kerak. Wala tansa nasibaka minad dunya. Buni arab tilida jumla mu'tariza deydi. Shunday o'rtaga kirgizib ketyaptiki, Alloh taolo dunyodan ham nasibangni unutmagin deyapti. Demak, dunyodan nasibangni unutmagin deganligidan bilamizki, asosiy narsa dunyodagi nasib emas bu. Asosiy narsa nima? Oxirat hovlisini istashlik. O'sha uchun Alloh taolo masalan bir odamga boylik berdi. O'sha bergan boyligini hisob-kitob qilsin boshqa odam emas, o'zini o'zi hisob-kitob qilsin odam. Shu Alloh bergan boylikni men qanchasida oxirat hovlisini istayapman va qanchasida dunyoni istayapman. Alloh sizga bergan boylikni qanchasini o'zingizga ishlatyapsiz va qanchasini oxirat uchun ishlatyapsiz? Oxirat uchun ishlatgansiz ham o'zingiz uchun. Ya'ni boshqacharoq aytsak, qanchasini shu dunyoingiz uchun ishlatyapsiz, qanchasini oxiratingiz uchun ishlatyapsiz?
alloh taolo aytyaptiki oxiratdagi nasibangni ham unutma degani bu qur'onni bir ajib ta'biriki vala tansa nasibaka nasibaka degani senga belgilangan nasibang bu degani nasibasi belgilangan odamni bu o'zgarmaydi insonga belgilangan nasiba nimadan bo'lsa ham keladi uylanishdan bo'lgan nasiba agar bir ayolga uylanishingiz kerak bo'lsa uylanasiz iloji yo'q alloh taolo o'shani sizga nasiba qilganmi uylanasiz ayol kishini erga tegishdan bo'lgan qaysi erkak bilan yashash nasibasi bo'lsa o'sha yetib keladi xoh halol bilan yo'l yetib kelsin xoh harom bilan yetib kelsin lekin inson o'ziga o'zi o'sha narsani haromlashtirib oladi masalan inson mana shu mizoni to'g'ri bo'lmagandan keyin shu dunyoqarashi xato bo'lgandan keyin kishini menga dunyo tezroq kelsin deb turib harom yo'lni tanlaydi boyish uchun harom yo'lni tanlaydi nima uchun dunyodan ko'proq foydalanayin deb lekin mo'min odamdan agar siz so'rasangizki shu sen topgan mollaringdan hammasidan foydalana olasanmi yoki o'zingni nasibangni olasanmi desa nima deb javob beradi mo'min odam albatta o'zimni nasibamni olaman deydi demak o'zingni nasibadan boshqasi qo'lingda bo'lsa ham u boshqaga qolib ketadi yo yo'qotib qo'yadi yo birov tortib oladi hech bo'lmasa merosxo'rlarga qolib ketadi unga hech qanday shukr aytmaydigan unga rahmat aytmaydigan odamlarni qo'liga tushib boshqa odamlar uni huzurini ko'radi bu odam savol javobini beradi foyda qildimi ziyon qildimi bu odam ziyon qildi shuning uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki ruhul qudus meni qalbimga hozir vahiy qildi inna ruhul qudus nafaqa fi ruhi anna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha va ajmilu fi talab ruhul qudus meni qalbimga vahiy qildiki birorta nafs o'ziga belgilangan rizqini olmaguncha dunyodan o'tmaydi bu rizq belgilangan rizqi havodan bo'lsin suvdan bo'lsin va boshqa ko'zni rizqi bor ko'rish ana shu ko'zni rizqi tugagan paytda ko'z ko'rish to'xtaydi havodan bo'lgan har bitta nafas insonga sanalingan rizq o'sha to'xtagan paytda sizniki to'xtaydi mana bu sizni nasibangiz va siz dunyodagi olayotgan nasibangni nasibaka deganda ka deb izofa qilyapti alloh taolo bu seni nasibang degani buni ham unutma vala tansa nasibaka minad dunya va ahsin kama ahsanallohu ilayk sen yaxshilik qilgin xuddi alloh taolo senga yaxshilik qilganiga o'xshab inson yaxshilik qilishlikka insonni undaydigan narsa nima ekan ollohni yaxshilik qilganligini eslash mana bu narsa bizga katta bir nur bo'ladi inson bu ne'matni qayerdan kelganligini esidan chiqargandan keyin ollohni xalqiga ehson qilishligini esidan chiqib ketadi qilsinda deydi menga nima farqi bor uni deydi yoki bir odam qiynalib turgan bo'lsa uni ko'rsa uylansin deb kim aytuvdi unga agar bir ikkita xotinga uylangan bo'lsa keyin bir ollohni qadari bilan tirikchiligi qiynalib qolgan odamni ko'rsa kim aytuvdi unga uylansin deb endi boqsin qanday bo'lsa ham deydi o'sha qo'lida bo'lgan narsasini ham ehson qilgisi kelmaydi bunda alloh taolo nima deyapti va ahsin kama ahsanallohu ilayk xuddi olloh senga qanday ehson qilgan bo'lsa xuddi shunday boshqalarga ham ehson qilgin degan olloh sizga qanday ehson qildi bir yaxshiligingiz borligi uchun berdimi yo shunday berdimi insonga alloh taolo nimani evaziga buncha yaxshilikni berdi nimani evaziga bizga alloh taolo iymon berdi nimani evaziga bu o'zini tanitadigan ma'rifatni berdi nimani evaziga buncha xotirjamlik tinchlikni sog'likni va boshqa boshqa ne'matlarni sanang hisob kitobiga yetmaysiz qaysi joyga qarang ollohni ne'matiga ko'zingiz tushadi bir ichadigan qultum suvingizga qarang o'sha suv ehson emasmi alloh taolo bizga bergan agar bir tadabbur qilib qarasangiz yeydigan ovqatimiz bormi ichadigan suvimiz bormi oladigan havomiz bormi hech bir narsa yo'qki hammasi alloh taolo bizga ehsoni nimani evaziga kelyapti bu ehsonlar bizga buni fikrlagan odam ollohni xalqiga ehson qilishligi oson bo'ladi shuning uchun ham alloh taolo aytyaptiki va ahsin kama ahsanallohu ilayk olloh senga qanday yaxshilik qilgan bo'lsa hech qanday minnatsiz hech qanday evazsiz senga olloh yaxshilik qilganiga o'xshab sen ham ollohni bandalariga yaxshilik qilgin sen va ahsin kama ahsanallohu ilayk degani nimada yaxshilik qilishlikni alloh taolo o'zi aytmayapti bu yerda ahsin deyapti yaxshilik qilgin ya'ni buni sharhi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar innalloha katabal ihsana fi kulli shay alloh taolo har bir narsada ehsonni yozgan hattoki inson agar bir narsani o'ldirsalaring chiroyli o'ldiringlar degan fa idza qataltum fa ahsinul qitlata va idza dhabhtum fa ahsinul dhibhata wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu
agar sizlar bittalaring o'ldirsanglar chiroyli o'ldiringlar. Masalan bir chivinni o'ldirmoqchimisiz, bir urib o'ldiring qiynamasdan, uni ushlab bitta oyog'ini yulib, bitta qanotini yulib, ba'zi odamlar shu bilan huzur qiladi. Bitta qanotini yulatdan keyin tashlab qo'yadi. Pitir-pitir qilib oldida turganligini qarab kulib qarab turaveradi. Hatto bizga shu narsadan qaytar, agar o'ldirsanglar chiroyli o'ldiringlar. Agar so'ysanglar yaxshiroq so'yinglar. Hayvonni so'yish paytida pichoqni o'tkirlab turib so'yinglar. Fa idza zabahtum fa ahsinu zibha wal yuhidd ahadukum shafratahu. Sizlarda bittalaring pichog'ini o'tkir qilsin va so'yiladigan hayvonni rohatlantirsin, tez so'ysin. O'tmas pichoq bilan uni qiynamasin degan. Hatto shunda ham ihson deb yozgan Alloh taolo. Bo'lmasa u so'yiladigan narsa-ku u. Bo'lmasa o'ldiriladigan narsa-ku u. O'shanda ham ihson bo'lgandan keyin bundan bilavering endi Allohning xalqiga bo'lgan ihson, birga yashab turgan turmush o'rtog'iga bo'lgan ihson, farzandlaringizga bo'lgan ihson, qo'shningizga bo'lgan ihson, jamiyatda siz bilan birga yashab turgan kishilarga bo'lgan ihson, har birida siz bizga buyurilindiki va ahsin. Alloh taolo bizga bergan narsalarda Allohning nasibasini biz unutmaylik va o'zimizni nasibamiz ham bor bundan. Alloh taolo hammasini Alloh yo'lida ber deganda haqqimidi, haqqi emasmidi Allohni? Agar hamma narsalaringni beringlar deganda Allohning haqqi bormidi, yo'qmidi? Haqqi bor edi. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Walau anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum." Agar biz ularga buyurganimizda o'zlaringni o'zlaring o'ldiringlar, diyorlaringdan chiqib ketinglar deganimizda kamdan kam odam bizni buyrug'imizni bajarardi. "Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita." وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. Agar ular biz aytgan buyruqni shuni ham qilganlarida edi, bu ularni o'zlari uchun yaxshi bo'lardi. Lakana khayran lahum, bu ular uchun yaxshi bo'lardi. Demak, biz uchun yaxshilik, butkul yaxshilik Allohning buyurgan buyrug'ini qilishlikda bo'ladi. Inson buni teskarisini o'ylaydi. Inson o'ylaydiki, Allohning buyurgan buyrug'ini qilmasam yaxshi bo'ladi deb o'ylaydi. Aslida yaxshilik, butkul yaxshilik Allohning buyurgan buyrug'ida. Har bir narsada. Taloqda ham, nikohda ham, hayotda nima masalani oling, Allohning buyurgan buyrug'idan yaxshi narsa yo'q. Wa man ahsanu minallohi hukma. Hukm qilishlikda kim Allohdan ko'ra yaxshiroq? Alloh o'zi yaratgan kishilarga hukm qilishlikda Allohdan ko'ra kim birda adolatliroq? Allohdan ko'ra kim boshqa hukm qilayotgan odam bor? Hukm faqat Allohniki. Alloh taolo bandalarini o'zi yaratdi. O'zi boshqaradi odamlarni. Allohning hukmlarini har biri hikmatdan xoli emas. Hech qaysi hikmatdan xoli emas. Har bir qilgan ishida, har bir bugun buyurgan buyrug'ida Alloh subhanahu va taoloning hikmati bor. Demak, insonda mana shu mezon, shu dunyo qarashlik bo'lsa agar hamma narsani shu bilan o'lchaydi. Hayotda bo'layotgan o'zgarishlarni shu mezon bilan o'lchaydi. Hatto Abu Bakr roziyallohu anhu bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkada Ka'bani oldiga kelib ibodat qiladigan paytlarda, namoz o'qiyotgan paytlarda sahobalardan anchasi bordi. Ya'ni kambag'al bo'lgan sahobalar kirgan unda dinga va Abu Bakr bordi. Shunda Quraysh kofirlari kelib turib, Rasulullohni do'ppaslab urib ketdi. "Sen bizni yo'ldan ozdiryapsan" deb. Hatto o'sha paytdagi qarab turgan zaif sahobalar turib Rasulullohni ayirib olishlikka jur'at qilish olmadi. Abu Bakr turib qattiq kuch bilan borib yopishib ular bilan urushib ketdi. Ular Abu Bakrni urib ketdi. Abu Bakr Rasulullohni himoya qilardi, ularning zarbasi faqat Abu Bakrga tekkan, hatto yuzi ko'rinmay ketdi Abu Bakrni. Yuzlari ko'rinmay ketgan holatda ham o'shanda aytardiki, "Ey Robbim, qanchalik sen halimsan" der edi. Ya'ni mana shu joyini aytmoqchiman. "Robbima ahlamak", "Ey Robbim, qanchalik halimsan", ya'ni ularni bu qilayotgan ishiga Rasulullohni do'pposlab urishligiga Alloh subhanahu va taolo ularga sabr qilib qarab turishligini halimlikdan kelib chiqqan narsa ekanligini Abu Bakr shu ko'z bilan qaradi. Mu'min kishi mana shunday qaraydi. Mu'min kishi agarda boyib qolsa, men ilmim yaxshiligi uchun, tadbirkorligim uchun, men biznesmenligim uchun boyib ketdim deb o'ylamaydi. Alloh o'zini fazlini berdi menga deydi. Kamdan-kam odam illa Alloh istisno qilgan kishilar bundan mustasno boylik kelgan paytda bu fazlni Allohga emas o'ziga qaytaradi. Vaqtida qildik ishni deydi, vaqtida o'qidik, vaqtida ishladik, kechani kecha demadik, kunduzni kunduz demadik, mana bugun rohatini ko'rib o'tiribmiz deydi.
xuddiki bu bo'lgan ishlar, bu yaxshiroq uyda turganligi va buni boyligi, uni hammasi o'zini tadbirkorligi, o'zining puxtaligi, ilmidan kelib chiqqanligidek bo'ladi. Xuddi shu Qorunni misolida Alloh taolo ko'rsatdi. Qorun aytdiki, innama utituhu ala ilmin indi. Men bu narsalarga o'zimdagi ilm bilan erishdim dedi. Demak, bu mol bilan faxrlanishlikning orqasidan o'z-o'zidan ilm bilan faxrlanishlik kelib chiqadi. Ilm bilan faxrlanishlik bu o'zimni tadbirkorligimdan, o'zimni bilindonligimdan bo'ldi bu narsalar deb Qorun xuddi shu narsani aytganligini Alloh taolo bizga hikoya qilib beryapti. Demak, muammo nimada? Muammo inson Allohni bergan fazlini Allohga qaytarmasdan o'ziga qaytarishligi. Birinchi o'rinda inson qalbiga shu keladi. Tili bilan aytish mumkin, Alloh berdi, alhamdulillah. Yaxshi mehnat qildim lekin deydi. Asosiy narsa o'zini mehnatiga bo'ladi. Bu narsani ba'zi bir ahli iymon bo'lgan kishilardan eshitishingiz mumkin. Men bir kishini uyiga borganimda bir uy sotib olgan ekan. Shu uyni sotib ol desa, yaxshi, yaxshi uy olgan ekansiz, Alloh baraka bersin deb gapirib turganimda aytayaptiki, endi shuncha yil ishladik, olamizda uy deyapti. Bu shuncha yil ishlaganimizdan keyin olamizda deyapti. Men aytdim, birodar, bu gapni gapirmang. Sizdan ko'p ishlagan kishilar bor. Sizdan ko'ra aqlli odamlar bor, lekin Alloh ularga bermagan. Nima uchunligini Allohning o'zi biladi. Allohni bermaganligi ular uchun yaxshi. Bu Alloh ularga azob qilib yo adolatsizlik qilib bermagan emas. Bilingki, Alloh hakim bo'lgandan keyin agar sizga bir narsani ravo ko'rdimi, bilingki, siz uchun o'sha narsa yaxshi. Xuddiki Sufyan as-Savriyning gapini ilgari biz aytgandik. Agar men imtihon qilinishlikda otam bilan Allohni o'rtasida ixtiyor qilinsam, ya'ni menga bir kishi aytsa-ki, seni Alloh imtihon qilsinmi yo otang imtihon qilsinmi desa, men Allohni ixtiyor qilaman, chunki Alloh menga otamdan ko'ra rahimli degan. Alloh rahimli uchun otalar tashlab ketgan paytda farzandni kim boqishlikni, kim rioya qilishlikni Alloh taolo shunday shariat qilib odamlarga tushirib qo'ydi. O'rtada bola seniki, meniki deb ko'chada qolgan paytda o'sha bolani kim boqishlikni shariat 100% bayon qilib berdi. Alloh subhanahu va taolo rahimlik bo'lganligi uchun o'sha otani qalbiga farzandga nisbatan mehr berdi. Onani qalbida shu farzandga nisbatan mehr berdi. Agar shu mehrni bermaganda hech kim farzandga qaramaydi. Hammamiz bilamiz bu narsani tashvishini. Lekin bu rahimni, bu mehrni, bu qiziqishlikni kim berdi? Nega hamma farzandga qiziqadi, hamma farzandni yaxshi ko'radi? Alloh berganligi uchun bu narsani. Demak, mu'min kishini nazari mana shunday nazar bilan, bu dunyo qarash bilan qaraydi. Har birta keladigan ne'matni orqasida Allohni ko'radi. Masalan, Alloh subhanahu va taolo zolimlarga imkon berib, mu'minlarni ustidan zolimlarni boshliq qilib qo'ysa, zolimlar mu'minlarni essa, ularni to'at qildirishlikka qo'ymasa, hatto o'ldirsa, qamasa, ursa, so'ksa, haqorat qilsa, o'sha paytda mu'min kishi shunday voqelikka ko'rib, nima nazar bilan qaraydi? Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni imtihon qilyapti deydi. Agarda mu'minlar kofirlarni ustiga chiqib, agar Alloh taolo tamkin bergan bo'lsa mu'minlarga, ya'ni mu'minlarga imkoniyat bergan bo'lsa, ular yerda Allohning shariatini o'rnatib butun hamma joyga g'olib bo'lgan holatini ko'rsa mu'min kishi, mu'minlar g'alaba qildi demaydi. Alloh taolo mu'minlarga imkon berdi deydi. Va nuridu annamunna alal ladina stud'ifu fil ard va naj'alahum a'immatan va naj'alahumul varisin. Mana bu oyatda Alloh taolo bizga bayon qildi shu suramizni boshida. Va nuridu degani arab tilida Alloh taolo biz xohlaymiz, nuridu degani mutakallim o'zini aytayapti. Annamunna biz annamunna alal ladina stud'ifu fil ard va naj'alahum biz deyapti yana. Va naj'alahum a'imma biz ularni imom qilishlikni xohlaymiz va biz ularni merosxo'r qilishlikni xohlaymiz, biz qilamiz bu ishlarni. Ya'ni bularni hammasini foili bajaruvchisi kim? Alloh taolo o'ziga qaytaryapti. Demak, mu'minlarga kim imkon berar ekan? Alloh. Kim ularga nusrat berar ekan? Alloh. Kim ularni merosxo'r qilar ekan? Alloh qilar ekan. Agar mu'min kishi mana shunday holatda o'zgarishdi, hayotda bo'layotgan o'zgarishni ko'ring. Bir kishi kasal bo'layotganligini ko'rsangiz, bu kasal bo'lgan odamni kasalligi o'zini yomonligidan yo boshqa narsadan deyilmaydi. Bunga Alloh shuni beribdi deyiladi. Xuddi shu ko'z bilan ko'ringki, bir odamni boyib ketganligini ko'rsa, yomon kallali odam shu. Shunaqangi ishlaydi, tinmay ishlaydi, mana shu uchun shunday deb qaradingizmi? Demak, sizdagi o'sha ko'z qarash noto'g'ri mezon. Noto'g'ri mezon, buni to'g'rilash kerak bu narsa. Va buni ustiga boshqa narsalar quriladi mana. Hozir
o'ylaymanki bu narsani ancha tushunib yetyapmiz buni. Ya'ni bu narsa muhim bo'lgan asl bu. Mana shu ko'z qarashlikni Alloh subhanahu va taolo to'g'irlash uchun mana shu surada Qorinni misolida aytdi. Wala tabghil fasada fil ard. Yerda fasodni istamagin dedi. Ya'ni bu degani boylik berilgan odamlarda aksari Alloh mustasno qilgan kishilardan Alloh asragan odamlar bundan ayrı, lekin aksar kishilar Alloh bergan narsalarni fasodga ishlatadi. Alloh bergan ko'zni harom narsaga ko'proq ishlatadi, halolga ishlatgandan ko'ra ko'proq. Kuniga qarasa odam necha vaqt, qancha vaqt ibodatga vaqt ketyapti. Qog'oz oling, qalam oling, yozing. Men qancha vaqtimni Allohga ibodat qilishlikka, oxirat hovlisini obod qilishlikka ishlatyapman va qancha vaqtimni dunyomga ishlatyapman, qancha vaqtimni foydaga ishlatyapman deb ko'ring. Yozing, o'zingizni o'zingiz hisob kitob qiling. Kuniga necha marta WhatsAppga qarab, telefonga qancha vaqt ko'zingizni tikiltirib, shu nurini ketkizib qarab o'tirasiz? Allohning sizga bergan ne'matini nimaga ishlatyapsiz? Bu faqatgina biz buni boy odamlarni haromga pulini ishlatayotganligini ko'rib, mana bular haromga pulini ishlatadi, Allohning bergan ne'matini noto'g'ri narsaga ishlatadi deb gapirgan odamlar o'zlariga berilgan umrni nimaga ishlatyapti? Alloh uchun Allohning dinini o'rganishlikda qancha kuchingizni sarflayapsiz kuniga? Alloh bergan toqatni qanchasini sarflayapsiz u, qanchasini boshqa narsaga sarflayapsiz? Necha soat uxlayapsiz o'zingizni nasibangiz uchun? Alloh taolo Qur'onda aytdiki, dunyodagi nasibangni unutma dedi. Dunyodagi nasibangni unutma deganda, demak buni tafsirida Ibn Abbos va boshqa mufassirlar aytishdiki, dunyodagi nasibang odamni yeyishligi, ovqat ichishligi va kiyim kiyishligi faqatgina sharti isrof va kibrga o'tib ketmasdan. Isrof va kibrga o'tmasdan yeng. Kulu washrabu va la tusrifu. Alloh taolo aytdiki, yeyinglar, ichinglar, isrof qilmanglar dedi. Yeyinglar, ichinglar, o'zi asli yeyishlik muboh narsa, yeyinglar deb buyurmasa ham o'zi yeyishlikka ruxsat berib qo'yibdi Alloh taolo. Lekin shuni buyruq suratida aytdiki, yeyinglar Alloh taolaning bir rahmliligidan. Yeyinglar, ichinglar, lekin isrof qilmanglar degan. Demak biz isrof qilishlikda faqatgina ovqatni olib chiqib axlatga to'kib yorishlikni biz isrof deb tushunamiz. Lekin xuddi o'shanga o'xshagan vaqtimiz nimaga ketyapti? Ertadan kechgacha bo'lgan vaqtimiz. Qancha vaqt WhatsAppga qarab o'tirgan odamlar kuniga Qur'ondan o'qiydigan vazifang qancha deb so'rang bitta-bitta odamlardan. Odam o'zidan o'zi so'rasin. Kuniga qancha men Qur'ondan Robbimning kalomi bu. Agar shuni o'qisa menga ajr bo'ladi. Va bitag'i fima ataka Allohu darul oxira deyapti Alloh taolo. Senga Alloh bergan narsada oxirat hovlisini istagin. Bugun sen Qur'on o'qisang, ertaga Allohning oldiga borganda topasan. Bugun bir tin agar Alloh uchun bersang, ertaga Allohning oldiga borganda topasan. Kuchingdan bitta quvvatni, hattoki yo'lda yotgan bir tikanni agar olib qo'ysang, Allohning oldiga borganda topasan buni ajrini. Sen nima qilyapsan kuniga, ertalabdan kechgacha? Bitta varaq olib o'zimizni o'zimiz agar hisob kitob qilsak, qancha vaqtimiz foydaga ketyapti? Qancha vaqtimiz faqatgina dunyo nasibasi uchun ketyapti? Bu narsada odam xijolat bo'ladi. Mana bu narsani hozir bugun to'g'irlashlikda iloji bormi? Ana bu oyat biz uchun. Bu oyatlar aytilgan paytda xuddi biz yuqorida oyatda aytganimizdek valladina hum an ayatina g'ofilun, bizni oyatlarimizdan g'ofil bo'lgan odamlar deb do'zax ashablarini aytayapti Alloh taolo. Alloh asrasin o'sha odamlardek bo'lib qolmaylik biz. Allohning oyatlari aytilgan paytda g'ofil bo'lib, bu quloqdan kirib, bu quloqdan chiqib ketayotgan odam Allohning oyatlaridan g'ofil odam degani. Harakat qilsa odam, masalan, necha yildan beri islomdaman deb da'vo qilgan, 20 yil bo'lgan, 30 yil bo'lgan, istiqomatni boshlaganimizga, namozni boshlaganimizga necha yil bo'lgan, lekin shu necha yildan beri qancha Qur'on yodlashni o'rgandingiz? Qancha Qur'onning ma'nosini tushunishlikka harakat qildingiz? Agar bir yilda bir para yodlaganda ham hozir 20 para Qur'on yodlagan bo'lishingiz kerak edi. Siz qancha Qur'on yodladingiz hozirgacha? Alam tarakayfagacha bo'lgan joyda to'g'ri o'qilmasa Qur'onni. Necha yildan beri namozxonsiz, necha yildan beri bir taqvodorman deb yuribsiz desa, 20 yil bo'ldi, 15 yil bo'ldi. Katta-katta yillar gapiriladi. Lekin mana shu yillardan, demak biz kamchiligimiz nimada? O'sha Alloh bizga bergan narsani oxiratni hayoti uchun ishlatmaganligimizda bo'lyapti. Allohning bergan narsasini Allohning yo'lida ishlatmaslik va bitag'i fima atakallohu darul oxira. Sizga Alloh taolo bergan narsada oxirat hayotini istang. Demak, mana shu Alloh bergan narsalar bizni ko'zni ne'mati, umr ne'mati, hatto farzand masalan. Farzandimni qanday qilib tarbiyalay? Farzandim kim bo'lsin? Deganda birinchi savol va bitag'i fima atakallohu darul oxira. Shu farzandi sizga oxiratda foyda bo'lishligini, oxiratda sizga
oldingizdan chiqadigan bir narsa bo'lishligini istang birinchi o'rinda. Lekin dunyoda ham nasibasini unutmang. Wala tansa nasibaka minad dunya. Nasibaka deganligi bu nasiba sizga kelaveradi. Harakat qilsangiz ham keladi, harakat qilmasangiz ham keladi bu. Lekin baribir bunga Alloh buyurganligi uchun harakat qilamiz buni. Wala tansa nasibaka minad dunya. Dunyodagi nasibangni unutma deganda nasibaka degani biz bildikki bu narsa o'zgarmaydigan bir nasiba. Xuddi buni misoli masalan bir muvazzafni bir bizning ustozimiz misol qilib berganida bir katta bir shirkatda ishlaydi. Keyin ishlab haligi boyigisi keladi, oylik olgan oyligi hech boyaydigan oylik emas. Keyin bir kuni o'sha katta shirkatni nimasini pul tarqatadigan buxgalterini pulini tortib olaman deb o'zicha qasd qilgan. Payt poyla borib turib, o'sha sefni ochish paytida borib turib, orqasidan urib o'ldirib, sefni ochib qarasa, o'sha oyliklarni hammasini tarqatib, bitta shu odamga berilayotgan oylikni sefga qo'yib qo'ygan ekan. O'zi nasibasini olib ketgan o'sha yerdan. Agar shunday qilmasa ham o'sha narsani oladi. Inson bolasiga nima taqdir qilingan bo'lsa, shu narsa keladi. Bundan boshqa narsa kelmaydi. Hatto ba'zi bir rivoyatlarda keladi, sihatini Alloh alam ibrat uchun aytamiz. Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu bir kuni masjidga kirib namoz o'qiyman degan paytlarida tuyani ushlab turishlik uchun bir bolaga ushlab turgin shuni deb masjidga kirib ketganlar, chiqqunicha haligi bola tuyani jilovini olib, tuyani qo'yib yuborib o'zi qochib ketgan. Ali haligiga ushlab turganligi uchun bir ihson qilayin deb qo'lida 2 dirham pul olib chiqyapti ekan, shunga beraman. Qarasa tuyasi qo'yib yuborilgan, jilovi yo'q. Jilov sotib olaman deb turib bozorga borsa, haligi bola jilovni sotishini ko'rib turibdi. Chekkadan turib kuzatib turganda 2 dirhamga sotibdi o'shani. Haligi o'g'irlangan narsani. Agar sabr qilib turganda shuni olardi uni. Demak, bu nasibasi insonga halol bo'lsin, harom bo'lsin, sizga taqdir qilingan narsa keladi. O'sha uchun mana shu narsaga iymon keltirsa agar odam ko'p narsalar hayotda o'zini o'rnini topadi. Va ahsin kama ahsanallohu ilayk dedi Alloh taolo. Demak, biz qachon ihson qila olamiz ekan? Allohning bizga bergan ihsonini eslasak, o'shandagina ihson qila olamiz. Buni misolida Abu Bakr roziyallohu anhu ni bir voqiyasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ayollariga, ya'ni Oyisha onamizga zino qildi deb turib tuhmat qilingan. Zino qildi deb turib tuhmat qilingan. O'sha tuhmatchilarning ichida Mistah ibn Asasa degan kishi ham bor edi. Bu Abu Bakr roziyallohu anhu ga qarindoshligi ham bor edi. Kamag'al odam edi. Abu Bakr roziyallohu anhu har oy yordam berib turar ekanligiga. Har oy yordam berib kelgan. Abu Bakrning qarindoshi ham Abu Bakrdan yordam olib turgan kishi Allohning qadari bilan Rasulullohning ayoliga bu zino qildi degan tuhmatchilar ichiga qo'shilib qolgan. O'ylamasdan gapirgan shu gaplarni. Shunda Alloh taolo tarafidan Oysha onamizning baroati pokligi haqida Nur surasida oyat nozil bo'ldi. Oysha onamizning pokligi haqida oyat tushgandan keyin Abu Bakr g'azablanib qasam ichdiki, vallohi men bugundan boshlab Mistahga biror tin bermayman deb qasam ichdi. Qasam ichlikka haqlimi, haqli emasmi? Qarindoshi bo'lib turib, har oy yordamini olib turib, keyin shu kishini Rasulullohning ayoli demasdan, Abu Bakrning qizi demasdan ko'rmagan narsasiga shahodat berishligi, men bunga vallohi hech narsa bermayman men bunga deb qasam ichdi Abu Bakr. Shunda Alloh subhanahu va taolo oyat nozil qildiki, Nur surasida wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sizlardan Alloh taolo o'zini fazlidan bergan kishilar, Alloh fazlidan bergan odamlar qasam ichmasin Alloh yo'lida muhojir bo'lib chiqqan miskin bo'lgan va qarindosh bo'lgan kishilarga bermayman deb qasam ichmasin. Sizlar yaxshi ko'rmaysizlarmi Alloh taolo sizlarni mag'firat qilishligini? Yaxshi ko'rmaysizlarmi deganda Abu Bakr aytgan ekanki, yo'q, biz Alloh bizni kechirishligini yaxshi ko'ramiz. Yaxshi ko'ramiz deb turib yana nafaqa berishlikni boshlagan. Bu Alloh uchun bo'lgan narsadan boshqa narsa emas bu. Xuddi kuni kecha xuddi shu narsani bir voqiyasi bo'ldi menga. WhatsAppdan bir birodar savol yozyapti. 20 yoshlik meni asrandi o'g'lim bor. Onasiga ergashib kelgan, kichik paytidan kelgandi, ko'p ranjitdi meni, men u boladan ko'p xafa bo'ldim. Ko'p gaplarni yozgan. Men u boladan qisqasi xafa bo'ldim. Endi u bola bir kishiga uylanmoqchi ekan, o'sha uylanaman degan kishisi meni shahodatimni xohlayapti hozir. Meni qalbim ranjigan, shunga yaxshilik bilan shahodat bergim kelmayapti deb so'radi. Men shu kishiga Abu Bakrning shu qissasini aytib berdim. Abu Bakr roziyallohu anhu ga Alloh taolo shunday degan, siz Alloh sizni kechirishligini yaxshi ko'rmaysizmi?
Alloh taolo kechiradi o'zi kechirimizni zot deganimda u kishi birdan menga javob qaytardiki, juda ham qalbimni ochadigan bir misol keltirildi. Abu Bakrni misol qilganingizdan shu qalbim ochilib ketdi. Alloh taolo meni gunohimni kechirishligini yaxshi ko'raman. Tamom, qalbimda hech narsa qolmadi dedi. Alhamdulillah, bu narsa iymondan bu narsa. Biz bir-birimizdan ba'zi bir narsalarda xafa bo'lamiz. Arzimagan narsalar, dunyoviy bir narsalarda ba'zi bir narsalarda kelishmovchiliklar bo'ladi. O'sha paytda odam bunga bermayman bunga. Tamom, bu bor, qayerga borsang bor, nima qilsang qil deb turib. Mana bu narsa bizdagi o'sha mezonni noto'g'riligi. Biz bu berilayotgan narsani agar Alloh yo'lda berayotgan bo'lsangiz, nima uchun berasiz? Va bitagi fima atakallohu ad-daral oxira. Sizga Alloh taolo bergan narsalarda oxirat hovlisini istab bering. Agar mana shu tushuncha bo'lmasa, oxirat hovlisini istash degan narsa bo'lmasa, beriladigan narsalar hammasi shu dunyoviy bo'ladi. O'sha uchun ham odamlarni ko'rasizki, masjid quradi. Masjidni qurib bo'lgandan keyin masjid ahli bilan u qurgan boy o'rtasida kelishmovchilik chiqadi. Haligi odamlar u deydi, bunisi bu deydi, oxiri xafa bo'lib o'sha masjiddan chiqib ketib bir umr gapirib yuradi. Bu odamlar umuman yaxshilikni bilmaydigan odamlar. Shuncha qildim, bilmadi hech qaysi. Birortasi rahmat demadi deydi. Lekin u masjidni kimga quryapti odam? Odamlar rahmat deyish uchun quradimi? Odamlar uni qilgan yaxshiligini bilishlik uchun qiladimi? Xuddi shu narsani Alloh taolo ko'rsatib berishlik uchun bir fohisha ayol deb kelgan rivoyatlarda yoki bir erkak rivoyatlar har xil kelgan. Ya'ni buzuq ishlarni qilib yuradigan bir kishi bir kuchukka suv berib turib jannatga kirdi. Bir kuchukka suv berib turib jannatga kirdi. Nega shu? Mana bu narsada shu ko'rilyaptiki, oxirat hovlisini istab qilgan shu ishdi. Sizni bitta ishingiz Allohga yoqib, Alloh taolo o'sha ish bilan sizni mag'firat qilishligi mumkin, lekin u nimaligini siz bilmaysiz. O'sha uchun biz tinimsiz Alloh taologa yaxshi amal qilishlikda, oxirat hovlisini istashlikka harakat qilishimiz kerak. Kim uchun qalbida bir narsa hurmatli, ulug' bo'lsa, o'sha narsani yaxshi ko'radi va o'shani ulug'lab, shuni yo'lida odam nafaqa qiladi. Bu inson qalbidagi ulug'lashlikdan kelib chiqqan narsa. Agar inson qalbida dunyo ulug' bo'lsa, qiladigan narsasi, uni ko'z qarashi dunyo uchun bo'ladi. Agar oxirat ulug' bo'lsa, oxirat bo'ladi. Demak, bizning muammomiz oxirat hovlisini tafsilotlarini bilishligimiz bo'ladi. O'shani bilmasligimiz bizga muammo bo'ladi. Oxiratga jumlatan iymon keltiramiz. Ya'ni oxirat bor, o'lgandan keyin tirilishlik bor, Alloh taolo hisob kitob qiladi deyilinadi. Lekin o'sha hisob kitob qilgan paytda gapirgan gapni har biriga javob berasiz. Og'zingizdan chiqqan gap biror bir gap yo'qki javob berasiz. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Biror bir gapni gapirmaydiki odam, uni oldida farishta, har birimizda hozir yelkamizda farishtalar og'izdan chiqqan gapni shu yozib turdi. Birorta qoldirmay yozadi. Mana shu narsalarni agar bilgan odam bu oxirat hovlisini keyin tafsilotini bilganingizdan keyin oxiratda jannat bor, jannatda anhorlar bor, huri inlar bor va hokazo va hokazo buni tafsilotlarini bilgandan keyin kishi oxiratni yaxshi ko'rib qoladi. Alloh taolo aytadiki val axiratu khayrun va abqa. Oxirat yaxshi va boqiy. Oxirat ham yaxshi ham boqiy. Agarda oxirat yaxshi bo'lmasdan turib boqiy bo'lganda ham oxirat aqlli odam oxiratni afzal ko'rardi. Chunki u boqiy bo'lgan narsa. Endi bu dunyo bo'lsa, dunyoning ne'mati har qancha katta bo'lgan taqdirda ham bulg'angan ne'mat bu. Dunyoniki noqis ne'mat, dunyoniki tamom bo'ladigan, tugaydigan. Buni hammamiz shohidi bo'lib turibmiz. Eng katta ne'mat yoshlik bo'layotgan bo'lsa, xohlang, xohlamang o'tib ketib qolyapti. Ushlab qolalingchi bir minutini agar, biror minut, biror daqiqasini ushlab qolingchi, hech kim ushlab qololmaydi. Layta shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Shoir aytgani kabi, qaniydi agar shu yoshlik bir qaytib kelsaydi, qarrilik nimalar qilganligini men unga aytib bersam shikoyat qilib. Yoshlikda qanaqangi yigit edi. Hozir mana ko'p yoshlar ertaga ozroq vaqt o'tgandan keyin agar Alloh umr bersa ko'rasizlar, 20 yil, 30 yil ko'z ochib yumgunchalik o'tib ketib qoladi. Bu dunyo o'tkinchi narsa, oxirat bo'lsa boqiy. Kim agar oxiratda najot topsa, o'sha odam haqiqiy najot topgan bo'ladi. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Kimki agar oxiratda najot topib, do'zaxdan chetlatilinib, jannatga kirgizilinsa, faqad faz, ana shu odam g'alaba qilibdi, shu odam yutibdi degan. Alloh taolo hammamizni yutgan kishilardan, jannatga kiradigan kishilardan qilsin. Alloh taolo bu eshitganlarimizga amal qilishlikni o'zi tavfiq bersin. Alloh taolo bu darsimizga baraka bersin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك صلى الله على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه وسلم